Xo'p, assalomu alaykum barchaga. Xo'p, bugungi videoyimda men sizlarga Gollandiyani shu supermarketlardagi narx-navolarni shu ko'rsatib, shu tanishtirib o'taman. Hozir o'zingizda ko'rasizlar. Gollandiyada bir qancha supermarket brendlari bor. Albert Heijn degani bor, Coop degani bor, Jumbo, har xillar bor. I Lidlmi, Lidl degani bordi mana uyim oldida. O'shanga yo Albert Heijnga boraman. O'zingiz ko'rasizlar. Alhamdulillah. Gollandiyada transportdan yeb ich arzonroq. Ishonasizlarmi shunga? Transport juda ham qimmat. Ayniqsa uzoqroq shaharga ketayotgan bo'lsangiz, ancha pulingni olib qo'yadi. Videoni boshladik. Uydan sekin chiqib, hozir supermarketga yo'l olaman. Xudo xolasi yo'lni yana gaplashib ketamiz. Xo'p, uydan chiqdim mana. Sekin supermarketga qarab yo'l olamiz. Mahallam mana bu. O'zbekchasida aytganda ingliz the neighborhood. Hood. Xo'p, juda ham chiroyli joylar. Mana kelib qoldi Albert Heijn. Hozir ichiga kiramiz. Mana ichiga kiryapti. It's okay. So let's take this one. Kartoshkalardan boshlasak bo'lar ekan. Bir kartoshka narxi 2.49 evro. 1.80. Sabzi bor ekan. 1.50 pachti evro. Mana piyoz, konechno. Piyoz ham bor. Евро почти. Чеснок. Клубника. Бонус. Ну, надо. Кумборка. Red Bull. Okay. Olma. Gollandskiyni hali yaxshi bilmayman, shuning uchun hozir qaysi bir narx qaysi bilmayman o'zman. Apple menimcha o'sha olmadi. 2.29. Juda ham arzon narsalar. Juda ham arzon. Mana yana bitta hammaga kerak bo'ladigan narsa, salfetka. Uchu qancha trendda? Mana arzonrog'i bor, 1.79. Mana shunaqa ketaveradi. Uchudim men 1.79. Menga yoqadigan eng zo'r joyi mana bo'ladi. Hamma narsa arzon. 2
2-9. Endi mana uchun arzon, kimga qanaqa bilmadim. Shuncha 5 mars 2 euro 9 cent. 9. Merci shokolad 3 euro. Yo. Pamperslar borligi, tak 10 euro. Bular, mana влажный салфетка. А ё, анақа экан. Тозалайдиган болади. Хуллас 3 бунуси 10 евро амперс. Мана қа размер. Номас. Оп, энди шампу. Ҳар хил шампулар бор энди. Сифатига қараб. Оғрасилар. 5 ҳам бор, 4 ҳам бор, 9 ҳам бор. Чоткалары аны 1 евро. Пастер Колгейт, қани Колгейт, аны Колгейт 5 евро екен. Хафа. Шей айтып отқанымдай, жүте хам арзан хава нәрсе. Дем. Енді мен үшін арзан. Шу бой айтқанымдай, мен үшін арзан. Кімге қанақа? Ammo bu yerda pitsalar bor ekan tayyor. Mana 4 evro. Aha, razmeriga qarab. Big Americans. Okay. Marojniylar. Ice cream time. Ichida 16 bor ekan. Shuni o'zi 4.29. Wow. Oddiy suv narxi masalan har xil bor endi. 1 yevro emas deb aytdi. Mana kichkina. Yo, da pivo mi vola yo. Cola. Bugungi shular kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Qanaqadir savolingiz bo'lsa yozib qoldiringlar kommentariyada. Xudo xolasa keyingi videolarda bundan ham qiziqroq videolar qilishga harakat qilaman. Xo'p, hammaga xayr. Chao.